Pashsha, mana sizga sovg'a тапочка oldim. Oling. Voy, oyijon, rahmat kattakon. Shu uylarni kelin pashshasiga remont qilib berishim kerak edi. Rahmat, oyijon. Lekin puli yo'q de. Siz oyog'ingizga тапочка oldik-ku, тапочка olmaganingizda bo'lardi. Oyijon, свет ni puli tugabdi, pul to'lash kerak. Endi hamma pul тапочка ga ketdi-yu, o'tiramiz endi qorong'ida. Biram mehribonsiz, oyijon. Ha, endi shu ko'nglim bo'shda mani. Siz yumshoqqina yursangiz bo'ldi oyog'ingiz bilan. Voy, oyijon, oyijon, o'g'ri tushdi uyga, o'g'ri tushdi. Voy, nima vahima qilasiz? Uyda o'g'irlarga hech narsa yo'q. Siz oyog'ingizga тапочка olganmiz hamma pulga. Oyijon, osh qilmoqchi edim, холодильник da go'sht qolmabdi. Manimcha, endi go'sht yemasa kerak a. Nega endi yemas ekanmiz? Ha, endi bor pulga menga тапочка oldik-ku. Ha, endi shunaqa kunlar ham bor ekanda. Qarang. Voy, yangajon, menga bir sadaqa qilmaysizmi? Ukajon, bir tiyin pulimiz yo'q. Тапочка olganmiz. Zo'rg'a kun ko'ryapmiz o'zimiz. O, boshingizga katta musibat tushibdi-da. Oyijon, Iskander Buildingsni yangi mezbon loyihasidan ikki xonali xonadon uchun boshlang'ich to'lov 87 million to'lov qilib uy olsa bo'lar ekan. Olamiz, olamiz, xudo xohlasa. Тапочка ni qarang, yaraqlab turishini. Тапочка, тапочка qayerdan ham oldim, shuni minnat qilib ko'zimni ochirmadilar. Endi ovsin, mana manga ham 10 yil oldin тапочка olib bergandilar. 15 yil gapirdilar. Mana 1-2 yil qoldi. Yedirilib yo'qolib ketadi, keyin gapi ham tugaydi.